Cengi oldu İslam'da kozumuz var, o sporlarımız bile bu yap edemiz. İcadı işler kalabı. Respublika basıçının alimleri, üçüncü oran sahibi, Şaraf Raşidov namıdaki sanattan devlet üniversitesi. Yaxshi o'ylangan tashabbus bo'ldi. Yaxshi tanlov o'tkazildi. Bu hali uzoqqa boradigan natijalarni beradi. Sizlarga katta rahmat, ota-onalarga rahmat. Hamma viloyatlardagi ota-onalarga, talabalarimizga juda bir O'zbekistonni ochadigan, dunyoga ochadigan buni natijalarini mening nazarimda muayyan darajada xorijiy matbuot vositalarida ham bildirish kerak. Rahmat. Mana shu bugungi tadbir juda hayajonli bo'lyapti. Qizim Jaleva Muxlisaxon mana yaxshi o'rinlarni olib, 3-chi o'rinlarni olib, viloyat bosqichidan 1-chi o'rin, respublikadan 3-chi o'rin. Bu juda ham katta natija bizlar uchun, hayajonli kun. Bunday kunlarga yetib kelishiga albatta u kishini qizimizni fundamenti aynan oiladan boshlangan fursatdan foydalanib, bobojonisini mana shunday yutuqlar bilan tabriklaymiz, chunki u kishining hissalari juda ham katta farzandimni shu kunlarga yetib kelishiga dadasini ayniqsa hissalari katta. U o'z kuchi bilan mana shu darajalarga yetib kelyapti. 8-chi maktab jamoatlariga, o'qituvchilarga, ustozlarga rahmat aytamiz. Qolaversa mana bu universitet professor o'qituvchilarga, kasaba uyushmalari rahbarlariga, Samarqand davlat universiteti rektori Rustam Xolmurodovga alohida minnatdorchiligimizni bildiramiz shunday sharoitlar yaratib berganliklari uchun. Prezidentimiz 2019 yil 1 oktyabrda ustoz va murabbiylar kuniga bag'ishlangan tantanali nutqida quyidagi fikrlarni ta'kidlagan edilar. Bugun biz o'rtaga 3-chi renessans g'oyasini tashladik. Ushbu g'oyani amalga oshiruvchi yetaklovchi kuch bu ustoz va murabbiylar hamda yoshlardir deya ta'kidlagan edilar. Bugungi o'tkazilgan yangi O'zbekistonimizni o'zimiz o'z qo'llarimiz bilan bunyod etamiz shiori ostida o'tkazilgan esselar tanlovida shogirdim Muxlisa Jalilova 3-chi o'rinni egalladi. Bu esa aynan universitetimizda Samarqand davlat universitetida talabalarga bo'layotgan e'tibor hamda ilmga qaratilgan e'tiborning bir yuksak namunasi desak bo'ladi. Muxlisa Jalilova uchun bu yil juda ham omadli yil keldi, chunki u Navoiy nomidagi davlat stipendiyasi sovrindori ham bo'ldi. Shu munosabat bilan tadbir tashkilotchilariga va barchaga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz.